Yaponskiy salatni hamma har xil usulda tayyorlaydi. Eng hamyonbop, ayni sezonga mos keladigan, kelayotgan Ramazon oyida iftor dasturxoningizda asqotadigan, eng oson va o'zim doim tayyorlaydigan usulini ko'rsatib beraman. Bodringlarni o'rtasidan bo'lib, uzun-uzun qirrali qilib bo'lakligi bo'lib olamiz. Rozi pomidorni ham qattiq-qattiqlarni tanlab olamiz. Uni ham avval o'rtasidan bo'lamiz va kattaroq bo'lakligi bo'lamiz. Pomidorni urug'li joyini olib tashlash kerak, men uni olmayman. Salatimizni sochni bo'lishiga sabab bo'ladi. Ko'katlidan ko'k piyoz, ukrop va seldirdan foydalanamiz. Ko'k piyozni ham uzun-uzun qirrali qilib bo'lib olamiz. Go'shtni esa qovurib emas, qaynatib salatlarga to'g'risanglar o'z shaklini yo'qotmaydi. Salatda go'shtlarimiz ko'rinib turadi. 2 dona chesnak ham salatimizga xushxo'r ta'mni beradi. Lekin kelasi oyda chesnakdan foydalanmaganimiz ma'qul. Hamma masalliqlarimizni to'g'ri bo'lgach, oxirida chesnakni to'g'raymiz. 1 cho'mich yog'ni qizdirib solganimizda esa chesnakni mazalari salatga uyg'unlashadi. 2 qoshiq soya tuz va pripravalar solib, markabcha bilan yengil aralashtirib olamiz. Juda ham xushxo'r va katta kichikka birday yoqadigan salatimiz tayyor. Bu usulda ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.